Muxlislarimiz, barchaga bayram muborak bo'lsin deb qolamiz. Navro'z ayyom hammani xonadoniga fayz, baraka, sog'lik, omonlik, ajoyib kayfiyat olib kelishini tilab qolamiz. Mana biz bir necha kundan beri Surxondaryo viloyati bo'ylab gastrol konsertlarda xizmatdamiz, safardamiz. Xalqimizni kayfiyatini ko'rib, xalqimiz bizaga bo'lgan mehrini, samimiyligini ko'rib juda yam xursand bo'lyapmiz. Orada ozgina shamollab qoldim, lekin baribir xalqimizni bizaga iliq mehri va ulashayotgan haqiqiy muhabbati bizaga yanayam pozitiv kayfiyat berib, umuman kasallik bilinmayapti, hammasi zo'r. Kayfiyat juda yam a'lo tarzda. Sahnalarni bezatilishi, mana shunaqa chiroyli uylar, o'tovlar, mana hammasi zo'r, hammasi juda yam ajoyib. Xalqimiz mehriga ko'z tegmasin, har doim shunaqa bayram kayfiyatida yuraveraylik. Biz esa Surxondaryo xalqiga va boshqa viloyatlarga ham doim xizmatda bo'laveraylik deb qolaman. Bugun mana Uzun tumaniga keldik. Uzun tumanidagi bayramga tayyorgarlik juda yam avjida. Sahnalar, chiroyli bezaklar, milliy libosdagi kichkina 7dan 70 yoshgacha bo'lgan ajoyib, nima deydi, sahna ko'rinishlari bilan chiqishyapti muxlislarimiz, yurtdoshlarimiz. Gap yo'q, hammasi juda yam bir biridan ajoyib, go'zal tarzda, hattoki o'tovlar ham bir boshqacha bezatilgan. Xullas, biz xursandmiz bugun Uzunda xizmatda ekanligimizdan. Ajoyib. Rahmat.